Mana. Bo'ldi, bu mana 60 minglik bo'ldi. Sizga nechta? 50 ming, ikkalasi. Ikkalasi 50 ming, 25 ming, ana. Bo'ldi. Mana ikkita окрошка si shularnikimidi? Ha, shularniki edi. 34 34 nomer yozib yubordi. Yozib oldim. Yozib oldingiz, bo'ldi, akajon, kelib turing. Mana. Olinglar buni. Kimga nechta? Обои, с обоими shetlaysizmi? С обои. Ikkita porsiya. Ahmad, osh bo'lsin, kelib turing. Alohida alohida xo'p bo'ladi. Laylo, ikkita одна narsaga qo'y. Ungacha lagiga bering, nechta? 1,5 xo'p bo'ladi. Shu osh yediraman. Aka, farqi 1000 so'mda ikkita porsiya beryapman, xo'p? Mana. Xo'p bo'ladi. Sizga nima solay, aka? Qazi qattiq. Xo'p bo'ladi, akajon. Qazni ham solaymi ikkita? Tuxumchi. Tuxum kerak emas? Bo'ldi, aka. Mana, to'xtang. 60 ming bo'ldi, akajon. Xo'p. Keling, kim uchun? Nechta? Ikkita. Xo'p bo'ladi. Lagan sol, lagan qo'y, Laylo. Lagan qo'y. Ikkita laganga suzasiz, yettitamiz. Yettitani, ikkita lagan, soponlagan qo'y ikkita, tez. Tez. Saniki 45 ming bo'ldi. Katta qildilaring. Ol ana.